Endi shu qarashlar bor-u, juda ko'p spikerlarimiz aytishyapti-yu, jarima qilish kerak emas. Germaniyada jarima qilinmaydi. Yaponiyada jarima qilinmaydi. O'zi aslida u yoqda ham qilinar ekan, lekin mayli ular nemis-u ular. Masalan, ish vaqtidan kech qolsang jarima desangiz, ularga kerak emas u nizom. Madaniyat. Bizda nima deb o'ylaysiz? Ish vaqtidan kech qolsa jarima qilish kerakmi, kerak emasmi? Bizda kerak menimcha. Bizda iltimos desangiz ham kech qoladi. Endi jarimani hamma qo'llaydi, shu fikrimga qo'shilasizmi? Hozir jarima qo'llamaymiz, qo'llashga qarshimiz deyotganlar ham qo'llaydi. Shu fikrimga qo'shilasizmi, qo'shilmaysizmi? Qanaqa qilib deng bo'pti. Qanaqa qilib deng? Tushunmay qoldim hozir. Xo'p, jarimaga qarshimiz deyotgan akalarimiz. Ular ham qo'llaydi demoqchisiz. Ular ham qo'llaydi. Qanaqa qilib qo'llaydi? So'kib qo'llaydi. Masalan, ishga kech qolsa, kallang ishlamaydi, har safar necha marta aytaman senga, kech qolasan, kech qolasan deydi, to'g'rimi? O'sha jarima. Endi ikkinchi usul, biz qilayotgan usul, kech qoldimi, xodimni so'kmaymiz, urmaymiz, haqorat qilmaymiz, jarimasi bor. Bo'ldi, men xotirjammanki, bu jarimani olgandan keyin ertaga o'z joyiga tushadi bu narsa. O'z vaqtida keladi. Bu ishlaydigan narsa, bu amalda bo'lgan narsa deyapman. Men so'kmayman, haqorat qilmayman. Qaysi biri to'g'ri? Haqorat qilsam yaxshimi? O'sha aytayotgan jarimaga qarshiman deyotganlar ham nimadir deb jarima qiladi. Yo, gap bilan jarima qiladi. Yo, boshqa ishdan haydab yuborish bilan jarima qiladi. O'zi ishdan haydab yuborish juda xato narsa, oddiy qilgan xatosi uchun. Ishdan haydab yuborishdi, faqat men qarshiman ishdan haydashga. Avvalo ishga olishdan oldin o'yla uni. Tanlashni bil xodimni. Agar tanlashni bilmadingmi, endi sabr qil. Yoki bo'lmasa mayda juda kamchilikka ishdan haydayman deb aytish ham mumkin emas, ishdan haydash ham mumkin emas. Nima qilinadi unda desa, o'sha yo jarima qilish kerak yo o'ta qo'pol, qadriyatga zid bo'lgan holatlarda ishdan haydash mumkin. Endi ishdan haydash mavzusi ochilib qolgan uchun aytdim. Bu ham endi keng mavzu. Xo'p, aytmoqchimanki, jarima qilmasangiz ham jarima qilasiz bizda. Biz xalqimizda, bizning tabiatimizda jarima qo'llamasa, u yo pul ko'rinishida jarima bo'ladi yo so'kish ko'rinishidagi jarima bo'ladi.